Lasetti'nin elbette yani avtomobilimiz. Bu sakin diskeler adı. Sakin diskeler adı. Kiyarın 3000 pulu var ya, bunaya kadar oraya. Bankten çıkıyor oraya. 70.000 km yürürken 18 kez. Pulu kaç yaşında ki? Bunun pulu 950 mi yürürken? 150 mi yürürken diskeler koyuyor. Assalamu aleyküm. Barakatuz YouTube kanalına hoş geldiniz. Kadirli dostlar, aboneçiler, omonmisizlar. Sizler bilen navbatdagi video orqamda gördüler. Anca avtomobillar bor. Gentra, Nexus'lar, Malibu ko'rib turibsizlar. Ko'plar bor. Yo'l davomida barchasi haqida batafsil ma'lumotlari, narx-navolari, sotib olish yo'llari haqida video rolikda ma'lumot beramiz. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, albatta avtomobil qidirayotgan do'stlaringizga podelitsiya qilib bersangiz, foydadan xoli bo'lmaydi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, video rolikni boshlaymiz. Tolaçlı kuma kartası gamı var bir kartası bu da şey. Ben seni çıntırıyorum lan. O bir hala kıl. Tiz payı skaçat. Kıl Uzbekistan'da lüboy narsaka payısız dolayısın. Şuna kısa bana mı? Bula ne? Koy beni şimdi. Kolay. Sinan işini kıl. Bunu sinan var şimdi. Kolay. Kıraşım. Telefonunuzda tiz payı yükle bu olayın. Var asiyle durup Uzbekistan'daki yakalarınızı. Uzaklayın. Dostlar Malibu'dan başladı. Kımmatıdan Orzon'a geldi kendi. Bir yarım turbinası denek. Çorup orası la. Bir yarım turbo deganda sizlarga ko'rsatib o'tishim kerak. Buni kaliti yonimizda bas ekan, demak ochmaymiz. Xo'p, holati oldi. Rishotkalar qilingan, nomer pastga yopishilgan. Yurgani qanaqa edi buni aka? Pulimi? Yurgani. Yurgani 77 ming. Kraskasichi? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Mana do'stlar, kraskasi toza 77 ming bo'lib yurgan. Bir yarım turbo pozitsiyada. Narxchi aka endi. Pulu. Pulu 24.5 mingdan tushib beramiz. 24.500 dan kam bo, balonlar o'rta holatda ko'rishlaymiz. Tozasi. 26.5 bo'ldi. Narx o'zgardi obunachilar. 26.500. 2000 dollar orzon aytib berishdi. Xo'p, mayli. Undan keyingisi. Sentra yili nechchi edi buni? Yangimi bu? Yangimi bu? O'zarding. Yili nechchi buni? 22-28 ming yurgan pultlari bor. Puli 18 ming kami bor, ABS bor edi. ABS bor edi 18 ming. Kami ham bor sizlar. Balonlari holati, deyal yumshoq balonlar qo'yilgan. Undan keyingisi Nexia 3. Yili yurgani qanaqa Nexia 3 da aka? Nexia 3 135 yurgan. Aha. 25% kelasi. Yili nechchi? 17 yil 135 ming yurgan Nexia 3 aysla sizlarga ko'rsatadigan xonim ochiqqa kecha Nexia 3 chiqmagan edi. Bo'ldi. Bitta qiyin bo'ladi aka, boshqatdan olishim kerak uni uchun. Bo'ldi, boshqatdan olmadim, nomeri chiqardi mashinani. Kraskasi 25% kraskasi bor deyishdi. Bu menimcha qulib bo'lsa kerak. Qulib. Endi o'sha Nexia 3 sizlarga asosan narx-navolari qiziq, ma'lumotlari ham to'liq bo'lyapti, tonirovkalar tortilibdi. Aka, buni puli nechchi bo'ldi? Nexia 3 ti. Puli nechchi bo'ldi aka buni? Bo'ladigan aroq qilib. 10.5 ming kam bor, avtomat. 10.5 ming kam bor, 4-chi pozitsiya avtomat. Xo'p, bo'lmasa bo'laveradi. Lasetti navbatdagi avtomobilimiz. Saket diskalari bilan. Saket diskalari bilan pultlari bor. Birinchi paytda mashina o'ta ham qana. Yili yurgani? Pultlarigacha bu. Yili yurgani qanaqa edi? Mana do'stlar. Yili 370 ming. 370 ming. Yilichi? Yili 2009. 2009 yil. Mana deflektorlar qo'yilgan ekan o'rindiqqa, chiroyli chexollar. Bari bor mashina salon holati, xudo xolasi juda chiroyli, metallari bor. Kraskalari qanaqa aka? Kraskalari mana shu
Aldı. Körsatıp körüp olishavera. Ko'rsatib ko'rib olasizlar. Pulingiz filmini 8000 dan ozgina o'tib beramiz. 8000 dan ozroq kam bo, diskalari bilan, lekin juda chiroyli turibdi. Mashina juda chiroyli holatda. Variant nasiyasi qanday bo'ladi? Yo, variant nasiya yo'q, barterga kelishaveradi. Barterga kelishsa bo'ladi. Undan keyingisi Nexia 3. Choko. Aha. Choko. Kraskalari toza. Toza. Yurgani qanaqa edi buni? 67000 probegda ochiq ekan buni ko'rib qo'yamiz mana. Avtomat rul qo'yilibdi, deflektor qo'yildi, qolgan joylari zavod holatida. Barlari ko'rishlar mumkin. Injektor propani bor. Injektor propan. Diskachalari bor, balonchalari bor. Balonchalari bor, diskachalari bor. Bag'i chachichu bo'lib ketdi. Hop, aka buni narxini aytib bilan avtomat. 11800 dan tushib beramiz. 11800 dan o'tib beramiz. Kelishlar bilan. 3000 puli borga, buni ham qilib beraveramiz. Bankdan chiqib o'radi. 2500 3000 puli borga, do'stlar, bankdan chiqadi. Qiziqqanlar bog'lanib ko'rasizlar. Kobaltimiz yilini aytdi buni. 16-yil. 135 ming yurgan kraskalari toza. 135 ming yurgan kraskalari toza. Propani bor. Propani bor. Q-Form yangi yumshoq balonlari bor ekan avtomobil. Bol do'stlar, monitori bor ekan, avtomat 4-chi pozitsiya, eshigi qulib. Kraskasi qaysi tomonda qanaqa? Mana kraskasi yo'q, toza. Qaysi tomonda rektop kechalari? Rektop kechalari mana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Kraska tegizib berilgan ekan. Orqada stop farasi ham almashgan ekan. Mana sizlarga ko'rsatadigan yonim. Mashina chiroyli holatda. 16 ni avtomat. Narx qanaqa? Yo, kalit kerak emas, mayli. Ichlarini ochsiz deyapman-da. Yo, aka. Buni narxini sizlar uni? Buni 12 mingdan o'tib beramiz. 12 ming kam bo'lsa 800 dan ham tushib beraveramiz. Bo'laveradi. Keyingisi Nexia 3. Yo, sotildimi? 18. 18-inchi yil. Qancha yurdi? 70 ming yurgan. 70 ming kilometr yurgan 18. Ekko qanatmi, bittami? Ekko qanat. Ekko qanat, kapotda kraskasi bor. Chigi o'tmagan, ko'rsatib olaverasizlar, mexanikasi. Injektor propani 10000 kami bor. Kelishtiramiz aka. 3-4 ming puli borga chiqaveradimi? Ha, chiqaveradi. 3-4 ming puli borga chiqardi. Jentramiz yili nechchi edi buni? 15-yil. Obunachilar bugun rosa sizlar oladigan mashinalar bor ekan. Yili sal eskiroq, va xolasa pullari yengilroq ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? 3-ta detal. 3-ta detallar kraskasi bor. Yurishtirishlari. Aha. Yurishtirishlari tek. Yo, aka qo'pol gapirmaymiz, cho'chitmaymiz hech kim. Yumshoq balonlari bor aka. O'ptirasi. 150 ming yurgan xolos. Narxini aytib beradi shuni aka. 11 mingdan ozgina. 11 ming ozroq yo'li bor, kelishtiramiz. Aha. Kap yordamas bor, nomimizda. Hammasi nomimizda deb nomlanadi. Nomimizda. Hujjatidan muammo bo'lmaydi aka. Xudo xolasa hujjatdan muammo bo'lmaydi. Captiva nechchi yil edi? Ha, bu sotildi. Bo'ldi. Buni sotilib, damasni ko'rsatamiz. 2020 yil 1000 km yurgan zavod holatda. Zavod holatda. Saqlangan. O'zgarish qilinmadi. Puli qancha shuni aka? Ha, buni pulini 9.5 mingdan 9800 dan ozgina o'tib beramiz. 9.8 dan ozroq o'tib beramiz. Aka, buni yarim puli bilan telefon qilsa kelishib qolsak bo'ladimi? Bankmas. O'zlarining nomlarida muammo bo'lmaydi. Spark qana holatda aka? Spark 2015. 15-yil yurgani? Yurgani. Mavhummi? 150 ming. 150 ming yurgan diskalar qo'yilibdi. Metani bor yo benzindami? Benzinda. Benzinda, to'g'risi eshiklari bek ekan. 2-chi pozitsiya mexanikaga chiroyli qilib diskalar qo'yib qo'yishibdi. Buni kraskasi qaysi tomondan qanaqa? Toza buni. Kraskasi toza. 7000dan ozgina. 7000dan ozroq yo'lini qilib beramiz. Bu ham o'sha 3.5 ming, 2000 dan ham puli borga chiqaveradi. Azizlar, bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Ekstrenli video bo'ldi sizlarga. Hali ko'pchilik obunachilarimizdan so'rov bo'lyapti o'di. Minut ko'paytirmasdan mashinani ko'paytiring deganlarga mana baholasi. Baholi qudrat harakat qildik. Manzilni aytib o'tadigan bo'lsa, mana bu sizlarga Marg'ilondan Vatstroyda mosi tushish. Ekranda raqamlar ham bo'ladi. Shu Humo to'yxonasi bo'lgan. Endi mahalla bor restorani degan joyda.
Navislar qilib chiroyli kina bozorcha ochishga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa Barakot uz kanalidan telefon qilasizlar. Albatta aka, skitcha qilib berasizlar aka. Ayting aka, telefon nomer 90 274. Aha. 0202 bitta. 274 0202. 91 91 397. Aha. 0706 297 0706 aka. 274 2 02. Bo'ldi aka. Xudo xolasa ekosini ham charaxlatib yozib beraman. Obunachilar telefon qilaverasizlar. Batta ko'rmagan mashinalarni ham so'rashaversinmi, qilib beraman aka. Xudo xolasa telefon qilaveringlar. Ko'pchilik Nexia 1-2 so'rayotganlar ham bordi. Do'stlar telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa ishlaymiz desa xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.